Mustafa ishdan erta kelganidan afsuslandi. Tozalanmagan uy, dazmollanmagan kiyimlar, bo'sh qozon, chaqaloqning tinimsiz yig'lashi, bularning bari yigitning yuzini burishtirardi-yu, lekin o'zini bosishga urindi. Issiq havo sabab boshi og'riyotgani uchun dam olishga qulayroq joy izlab, hali u, hali bu xonaga kirib ko'rdi. Biroq hamma tarafdan yangi tug'ilgan chaqaloqning ovozi kelar. Bu ovoz erkakni ta'qib etardi go'yo. "Obbo, nega yig'layveradi bu?" dedi erkak o'ziga o'zi gapirib. "Bu emas, farzandimiz," dedi o'g'lini tinchlantirishga urinayotgan Madina. "Boshim og'riyapti, tezroq uxlat." "Uxlamasa ayb mendami?" Asablari taranglashgan ona ko'ziga yosh oldi. "Qorni ochdir. Qorni to'q. Biror joyi og'riyotgandir." "Bilmayman, bilmayman," dedi Madina chaqaloqni yotoqqa qo'yib. "O'zim ham qiynalib ketdim." "Bitta bolaga ham qarashni epla olmaysan," baqirib yubordi Mustafa. Madina bolasini qayta qo'liga olib, erining ortidan pichirladi. "Ha, bosh faqat sizda bor." Mustafa uyda o'tira olmagach, eshikni qarsillatib yopdi-yu o'zini ko'chaga urdi. Erkak sho'x, quvnoq hayot tarzida yashab, shunga ko'nikib qolganidanmi, oila muhitini hazm qila olmas. Bu holat ayniqsa farzand ko'rgach juda avjiga chiqqandi. Xotinining na erga, na uy ishlariga va na o'ziga e'tibor qaratmayotgani ham Mustafoning g'azabini keltirardi. Uyga qaytganida chaqaloqning ovozi tinchiganidan biroz ko'ngli ko'tarildi. Kiyimlarini almashtirib, endi yostiqqa bosh qo'yay degandi hamki, rafiqasining yonida turgan qo'l telefonidan xabar kelgani haqidagi ovoz eshitildi. Mustafa to'ydan avvalroq xotiniga rashkchiligini tushuntirgan. Shu sabab rafiqasining har bir qadamini nazorat qilib turardi. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifani ham o'zi mudom tekshirib turish sharti bilan ochib bergan. Mana, hozir ham kelgan xabar dugonasidan ekanini ko'rgach, xayoliga qayerdandir, qaysi dugonasi bo'ldi ekan, rasmi bormikin, degan fikr keldi. Rasm ochilgach, qarasaki, nihoyatda chiroyli qiz, yelkalari xila ochiq ko'ylakda, shoh-shodon kulib turardi. Yutinib qo'ygan Mustafa biroz suratga tikildi-da, salomga alik oldi. "Nega yozmading?" "Uxlayotgandim." "Ahvollaring qalay? Ona bo'lish zo'r ekanmi?" "Qiyin ekan." "Senga aytdim, erga tegishga shoshilma deb. Ering bilan yarashib oldingmi?" "Ha, erim haqida fikring qanday?" "Ering juda chiroyli yigit. Tanishtirib qo'ymaysanmi?" "Tanishging kelyaptimi?" "Tinchlan, hazilku." Mustafoning endi ko'ngliga nimadir kirdi. Ekran ortida jilmayib turgan bu qizni uncha tanimasdi-yu, lekin hali turmushga chiqmagani aniq. Yigit ko'p o'ylanmadi. Xotinining telefonidan barcha xabarlarni o'chirdi-da, o'zining telefonini olib boshqa xonaga chiqib ketdi. "Salom. Kim bu?" "Men. O'sha sen tanishishni istayotgan Mustafa, dugonangning erimi." "Madina, bu yana qanday hazil?" "Hazil emas, rost. Faqat bu haqda ayolimga aytma. Biz shunchaki do'st bo'lamiz." Qizning maylini sezgan yigit Nilufar bilan har kuni gaplasha boshladi. Ular kuni qanday o'tayotgani, kayfiyati, hatto nima ovqat yeyishayotganigacha bir-biri bilan tinimsiz yozishardi. Madina erining qo'lidan telefon tushmay qolganini sezardi-yu, lekin bu holat ishi bilan bog'liq deya e'tibor bermasdi. Dastlab, odatiy hayotdan zerikish tufayli shunchaki muloqot qilib turishni ko'zlagan yigit, endilikda
Nilufarga o'rganib qolayotganligini o'zi ham sezayotgandi. Qiz bilan uchrashish katta xato ekanini yaxshi bilar, ammo o'sha dam yana qayerdandir miyasiga bir marotaba ko'rsam nimasi yomon degan fikr kelib urilardi. Ular shu tariqa 2 kundan so'ng uchrashishga kelishib olishdi. Erta tong, yigit kiyinib, ko'chaga chiqish uchun tayyorlanar. Bugungi uchrashuvga esa hafsalasi yo'q edi. Nilufar chiroyli qiz. Bir martagina uchrashaman. Biroz gaplashaman. Men Nilufar bilan shunchaki do'st tutindim xolos. Turfo o'ylar iskanjasida qolgan yigit bir xursindida uydan chiqdi. Shu payt qo'l telefonidan xabar qo'ng'irog'i eshitildi. Madinaning qo'l telefonini olishni unutmang. Nega? Bir narsa ko'rsataman. Anchadan beri Madinaning qo'l telefonini tekshirmay qo'ygan Mustafa o'sha bir narsa nima ekanini bilishga qaror qildi. Yigit Nilufarni uzoqdan ko'rdi-yu darrov tanidi. Qiz rasmdagidan ham xushro'y, baland bo'yli, nikohida qat'iylik chaqnab turardi. Mustafa faqat bir narsaga, tez-tez qo'l telefoniga qarab qo'yayotgan qizning holatini tushuna olmay xalak. Aytganday, Madinaning telefonini nega so'rading? Bir narsani bilib qoldim. Menimcha, siz ham bilishingiz shart. Dedi Nilufar undan ko'zini uzmay. Tushunmadim. Shu payt yana o'sha tanish ovoz eshitildi. Telefonga xabar kelgandi. Biroq Madinaning telefoniga. Mustafa darrov xabarni ochdi. Ochdi-yu, shu on ko'zlari katta-katta ochilib ketdi. Tinchlikmi? Dedi qiz. Jim tur. Baqirdi Mustafa g'azabdan qizarib. Mustafa telefon ekraniga uzoq tikilib, "Salom Madina. Mustafa ishga ketdimi?" degan xabardan larzaga tushar. Eng dahshatlisi, bu xabar eng yaqin do'sti Javlonning raqamidan yuborilgandi. Zora adashayotgan bo'lsam degan o'yda Mustafa titrayotgan barmoqlari bilan xabar kelgan sahifadagi suratga qaradi. Adashishi mumkin emas. Javlon ekran ortida kulib turibdi. Ming la'nat, deya qo'llari musht bo'lib tugilgan Mustafa'ning tishlari takillar. Ko'zi tez-tez pirpirardi. Nilufar erkakning o'zgarayotgan holatini sokinlik bilan kuzatardi. Yigit dast o'rnidan turdi-da, Nilufarga lom-mim ham demay, mashinasi tomon shoshildi. Alamli ekanmi? Mustafa taqqa to'xtadi. Ortiga o'girilsa, qiz jilmayib turibdi. Nimasi kulguli? Eng yaqin do'sting bilan umr yo'ldoshingni ushlab olishdi, dedi qiz hamon jilmayarkan. Sen buni nafaqat do'sting, har qanday begona bilan bunday ish. Qiz boshini sarak-sarak qildi-da, o'rnidan turib yigitga yaqinlasha boshladi. Va juda yaqin kelib, Mustafa'ning ko'zlariga tik boqdi. Shunchaki gaplashib turish degan vaziyat yo'q. Bu xiyonat. Har qanday shunchakilarning bari xiyonat. Mustafa titrab ketdi. Xuddi tanasi bo'ylab bir gala hasharot yurayotganday seskandi. Nega jahlim chiqyapti? Axir men ham xotinimga nisbatan aynan shu ishni qildim-ku. Yo'q, uni sog' qo'ymayman. Baribir ikkalovini ham sog' qo'ymayman. Ammo bu megajin bo'layotgan voqealarni qayerdan bilyapti? Xayollari chalkashib ketgan yigit hozir bularni mulohaza qiladigan alfozda emas. Mustafa bir narsani, uyga tezroq borib, rafiqasini bir yoqlik qilishni o'ylardi. Nilufarga hech narsa demay, takror mashinasi tomon o'girilgandi hamki, qarshisida paydo bo'lgan do'stini ko'rdi va jazavaga tushib unga tashlandi. O'zingizni bosing Mustafa, o'rtaga tushdi qiz. Endi erkak kulmas, aksincha
nihoyatda jiddiy edi. Qoch yo'limdan. Buni o'ldiraman. Xotinimga SMS yozishni ko'rsatib qo'yaman unga. Men yozdim xabarni. Baqirdi Nilufar va cho'ntagidan Javlonning qo'l telefonini chiqardi. Biz Javlon bilan kelishib, atay uyushtirdik buni. Farzandi bilan Andarmon dugonamga xiyonat qilmasligingiz uchun. Bu ish shu yerda qoladi. Ammo endi aqlingizni yig'ing. Xiyonat qanchalik yomon hissiyot ekanini siz ham angladingiz. Nima? Mustafa Nilufarning qo'lidagi telefon chindan Javlonniki ekaniga ishonch hosil qilgach qovuridan tushdi. Nilufarga xabar yo'llagan kuningdayoq bu haqda menga aytgan. Biz u bilan bir joyda ishlaymiz va seni tarbiyalab qo'ymoqchi edik xolos. Dedi Javlon do'stining yelkasiga qo'lini qo'yib. Mustafa biroz jim turgach, Javlonning qo'l telefonidan rafiqasining raqamini o'chirib tashladi. So'ng Javlon va Nilufarga bir qarab oldi-yu, indamay mashinasiga o'tirdi. Yigit yo'l bo'yi faqat Xudoga shukr deya o'ziga o'zi pichirlardi. Uyiga kirganida go'dakning yig'isi eshitilar. Atrof biroz besaranjon. Rafiqasi esa bolasini ovutish bilan ovora. "Ber menga," dedi Mustafa o'g'lini qo'liga olarkan. So'ng Madinani ham quchdi va ajib bir xotirjamlikni his etdi. Endi uning uchun hammasi o'zgargandi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.